Ustiga men bo'ydoq odamman. Xohlasam yoqqa uchaman, xohlasam bu yoqqa uchaman. Bir haftadan keyin esa uylanaman. Nima? Hı? Uylanaman? Uylanaman. Uylanaman. Ye. Dada, Nima, dada? Oyimchi? To'g'ri. Oying bilan biz do'st bo'lib qolamiz. Voy, dada. Mayli, uzr. Men uchrashuvga chiqishim kerak edi. Свидание. Ovora bo'lsanda, Botirvoy. E, o'tiring, o'tiring, ovorasi bormi? E, bolam. Otamni ko'rgan odam bo'lsangiz. Ha, ko'rganman, ko'rganman. Mana bu tort sizga, mazza qilib yeysiz. O'ylab qarasam, nima anchadan bir sovg'a olib qilardim ya? kelmagan ekanman. Sizga ataylab olib keldim, Anvar aka. Oh, Mana. bolam. Mana bu gullar ham sizga, Anvar aka. Ha. Rahmat. Hay, umringiz uzoq bo'lsin, Anvar aka. Kirmaysanmi? Birtasi Xudo xohlasa. o'tirmaysanmi? Mayli, Anvar aka. Ha? Sog' bo'ling. Xo'p, Salomat xo'p, bo'l. Rahmat. Assalomu Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Uydagilar yaxshimi?